Hozirgacha dolzarb bo'lib qolayotgan masalalardan biri bu ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamini uy-joy bilan ta'minlash. So'nggi yillarda mamlakatimiz bu borada turli ishlarni amalga oshiryapti. Birgina misol, turar joy olmoqchi bo'lgan fuqarolarga imtiyozli ipoteka kreditlari ajratilib, davlat byudjetidan subsidiyalar berilmoqda. Shubhasiz, bu jarayonda tijorat banklarining roli muhim. Boisi moliya muassasalari insonlar bilan bevosita aloqada bo'lib, ularga qulay xizmatlarni taqdim etadi. Uzoq yillardan beri faoliyat yuritib kelayotgan Xalq banki buning yaqqol misolidir. Shu yilning 1-yanvar holatiga ko'ra 2659 nafar fuqaroga davlat tomonidan ipoteka kreditlari bo'yicha 65 milliard 800 million so'mlik subsidiya to'lab berildi. Xalq banki bu boradagi ishlarda ham faol ishtirok etmoqda. Xususan o'tgan yili bank tomonidan 557 ta oilaga 132 milliard 883 million 800 ming so'mlik ipoteka kreditlari ajratildi. Bu orqali ko'plab insonlar o'zining shaxsiy uylariga ega bo'ldi. Subsidiya olish orqali ajratiladigan ipoteka kreditiga to'g'ri kelib gapiradigan bo'lsak, bunda fuqaro birinchi navbatda o'z daromadlarini va tegishli bo'lgan hujjatlarni davlat xizmatlari markaziga ularning o'sha talablariga asosan borib topshiradi. Bunda Davlat xizmatlari markazi manfaatdor o'sha xulosa oladigan tashkilotlarga yuborish orqali kerak bo'ladigan hujjatlarni talab qilib olib, 15 kun muddatda ularga o'sha ko'rib chiqish uchun xulosa olish maqsadida tashkilotlarga yuboradi. Agar tashkilotlar tomonidan mijozga subsidiya berishga maqbul deb topadigan bo'lsa, xabarnoma bunda xabarnoma beriladi. Agar topmaydigan bo'lsa, unda rad qilinadi. Jumladan 2020 yil davomida 221 ta fuqaroga 69 milliard subsidiya asosida xabarnoma olgan fuqarolarni uy-joy bilan ta'minlash maqsadida ipoteka kreditlar ajratib kelingan. Ushbu ko'rsatkichlarni bu yil hisobida oladigan bo'lsak, Xalq banki 2021 yilda 250 milliard so'mdan ortiq bo'lgan ipoteka kreditlarini ajratishni rejalashtirgan. Bugungi kunga qadar esa Tijorat banki tomonidan 289 ta oilaga uyli bo'lishi uchun 71 milliard 659 million so'm kredit ajratilgan. Bular orasida Muhayyo Ismoilova ham bor. Qahramonimiz moliya muassasasining yordami bilan 3 xonali kvartiraga ega bo'ldi. Chilonzor tumani Xalq banki tomonidan 255 million 200 so'm miqdorda ipoteka krediti ajratildi. Mana shu kreditni 5 yil davomida to'lab boriladigan oyma-oy to'lovini foizini davlatimiz tomonidan menga hozir to'lab berilyapti, ma'lum bir miqdorda. Endi oyma-oy to'lov menga shuni hisobidan yengillashganligi, men uni yarmi miqdorida oylik maoshimdan to'layman. Bu meni oila byudjetimga unaqangi katta ta'sir ko'rsatmaydi. To'lash miqdori oson, yengil ketyapti. O'sha sababli juda ham xursandman. Shu asosida, mana shu subsidiya krediti asosida men 3 xonali uyga ega bo'ldim. Bundan tashqari bankning yana bir mijozi Shahlo Do'st Muhammedova ham ipoteka krediti asosida uyli bo'lganlardan. Ipoteka krediti subsidiya orqali shu uyni oldik. Subsidiyaga ariza topshirib, 20 yil davomida to'lagani oldik. Davlatimiz tomonidan boshlang'ich badalini 10% yordam sifatida to'lab berildi. Biz uchun bu juda ham yaxshi yordam bo'ldi. Xalq bankidan 281 million 600 so'mga kredit chiqdi. Boshlang'ich badalidan tashqari va 5 yil davomida 12% dan ortgan qismini yana davlat tarafidan yordam sifatida to'lab berilyapti. Albatta, bu yurtdoshlarimiz uchun imkoniyat va imtiyozgina emas, balki juda katta g'amxo'rlik hamdir.